Ana bitta ham qilib bo'ldik. Endi soat 2 gacha birpas dam olamiz. Ikkinchi etajga chiqamiz, ikkinchi etajda joy bor. Ana bu yerda g'isht uryapmiz. Qani kim bor ekan? Voy, Sobirjon mana yotibdi joyida. Bilaman, men joyim bo'ladi. Да. А ты что делаешь? Я разговариваю по телефону. А, хорошо. Yotaylik joyimizga endi. Ana shuni ustida cho'zilib yotaman, tamam. Bir 30 minut, 40 minut. Yo, bismillah. Shunaqa.